Assalomu alaykum, hurmatli klassdoshlar. Klassdoshlar-ku. Klassdoshlar gruppasi. Salom, qizlar, Alloh yaxshimisizlar? Salom alaykum. Salom alaykum, sizlar yaxshimisiz? Qarvonlar, mollar bo'lmisizlar, qizlar? Maktab bitirganimiz ham shuncha yil o'tib ketibdi. Bitirganimiz ham chil bo'lmadi, mansib ketdi mana. 25-moyini tashkilini chatamiz. Yig'nalishamiz, ha? Baramiz, sen barasan. Yig'nalsak yaxshi bo'lar edi, lekin maktab ballari bilan shuda zumon o'tdi. Qo'yavanglar bir kuni pomastiravanglar. Ko'rishib o'tiraman bola bilan. Tosa kiyim olish kerak. Nami? Kim-kimlar boradi ekan klassdoshlardan? Gullam boraman ekan. Biz maktabdan Merum bizni yubir yuradi. Qachon tashlashamiz? Hali chiqqan qizlar ozgina skidka bo'ladi. 20 ming kam beradilar. 20 ming deymi? Ha, shu pastliklari qolmadi bularni. Qaysi sifatlar qo'yamiz? 25 o'tirish shartmi ekan? Boshqa sifatlarmi? 27larimi, 28larimda bir. Aga 28dan ko'rsangiz o'zim tortaman. 30-nisim, yo'q, moyni oxirdan to'g'ri kelmaydi. Men Toshkentdaman-ku. Xorazmga borganda o'tiralim. Narada sentabrlarda o'tirsak bo'lmaymi yo? Ko'tirsak bo'lmaymi aka? Sentabr ham yomon emas-ku, salqin, bir ajoyib. Narislar. Tuning opamda o'lgan kunadi, mana shu do'lgan kundan oktyabrga ko'chirtirdim. Ne bilayim, bilmayman, o'ylanib turibman. Bizning klassdoshlarning yig'nash. Ben de sen emez.